Hali trade sizlar ham ko'ryapsizlarmi, hali o'tib ketarmikin deb turib, keyin o'tib ketdi deb turib, o'ylama mani, o'ylama mani, o'ylama mani, o'ylama mani degan qo'shiqqa chiqyapti rosa. Ana shuni men ham oshnam bilan olaman degandim, o'tib ketarmikin degan joyini oldik, keyin o'tib ketdi. Ertaga batto hammanglar kelinglar deyam. Yo'q, hazil. Ana shu menga bitta yoqmayotgan joy, o'tib ketarmikin degan joyda rosa kalta yeb bir narsa qilyapti, keyin o'tib ketdi deb baxtli bo'lib ketyapti. Bu ayollar, sizlar qolib ketyapsizlar. Sizlar rosa gender tenglik bir narsalarni so'radinglar, hech narsa bo'lmayapti. Qanday? Man qaranglar, biz hech narsa so'ramay yurib, dekretni ham o'zimizniki qilib oldik. Dekretga ham chiqamiz. Endi baribir men hurmat qilamanda ayollar sizlarni. Men uchun baribir inson turlari ichida top ikkinchi o'rinda turasizlarda. O'shuning uchun haligi harakat qilinglar. Qiyinda erkak bo'lish ham baribir. Haligi dunyodagi 90% qotillikni bo'yninglarga ola olasizlarmi? Ha? 90% zo'rlab qo'yishlarni bo'yninglarga ola olasizlar? Yo'q, unaqa qilish ancha munchasiga emas. Hozir козырь ni ko'rsataman man. Aliment to'lamay 6 yil yura olasizlarmi? Qiyinda, shuni o'ylab bir.